Ey xotin! Labbiya desa. Sochiqni olib kelmaysizmi? Ha, yurishlaringizdan, siz yurishlaringizdan. Ey xotinjon! Voy, labbiya dadajonisi. Ha, keling bu yoqqa, keling. Ha, bu choydan bering. Xo'p, bo'ladi hozir. Ha, yaxshi. Anaqa keling sizlar, xotinjon. Onasi, nimaga? Ovqat suzmaysizmi? Xo'p bo'ladi. Tayyormi ovqat? Tayyor. Ha, bo'pti, yuringlar unda. Voy dadasi. Ha. Tinch inson. Ey, qarang, esimdan chiqdi. Ey xotin, ha, keling bu yoqqa. Labbay dadajonisi. Voy, ha, ketdik, choy ichamiz bugun. Ha, boringlarga shukur, boringlarga. Qo'linglar shirinda sizlarni. Qaranglar, bugun sizlarni aylantirgan olaman. Kim aylantirgan? Meni. Meni? Menchi? Mani uyda o'tirasiz. Mani. Bo'ldi. Men boraman. Nima? Hoy, kundoshlar! Erimning birinchi xotini menman. Tushunarlimi? O'tiring. Turing, dadasi. Ketdik aylangani. Mashinani qizdirib turaman. Hech chiqing. Birinchisini baribir savlati borda. Bo'ldi, xotin. Do'stlar qachon.